Maxus TV YouTube kanaliga xush kelibsiz. Barcha qiziqarli videolar faqat bizda. Assalomu alaykum, Rayonlar kassasidan. Hozir biz aeroport Pukoda turibmiz. Odamlarimizni kirib chiqdiga 3000 jo'natyapmiz. Faqat hozir vaziyatlarga qarab biletlarni to'g'irlab yozib jo'natyapmiz. Bugunga 13 ta odamimiz bor, o'shani hozir 3000 ga jo'natyapmiz, kirdi chiqdiga. O'zbekiston, Tojikiston fuqarolari, biz hozir har kuni odamlarimizni o'zimiz kuzatib qo'yamiz, o'zimiz o'tkazib qo'yamiz. Mana biz akamiz ishonchli, mana o'zlari kelib kuzatib yuboryapti. Tojikiston fuqarolari granitsa bo'yicha 1,5 sutkaga bilet olishga harakat qilinglar. Biz hozir o'zimiz odamlarimizni 1,5 sutkaga biletlarni to'g'irlab beryapmiz. O'zbekiston fuqarolari muammo yo'q. Granitsada 6-7 soatda kirib chiqyapti, 1 sutkada bemalol. Mana biz hozir Pobeda yo'nalishini jo'natib odamlarimizni soat 23:45 uchadi. Hozir yana Smartavia kutib turibmiz. Tojikiston fuqarolari akalarimizni o'zimiz hozir o'tkazdik. Nimadan shu militsiyaga tushib qolmasligi uchun Sankt-Peterburg Tyumen yo'nalishlariga Pobeda kompaniyasini jo'natdik. Hozir Smartavia kutib turibdi odamlar kelgan, ularga hozir jo'natamiz. Sizlarga yangiliklarimizni aytmoqchiman. Ya'ni hozirdan agar sizlar O'zbekiston yo'nalishlariga bilet olsalaringiz, oktyabr, noyabr, dekabrlarga bilet xarid qilsalaringiz, arzon narxda xarid qila olasizlar. Sankt-Peterburgdan Qarshiga, Termizga, Samarqand, Toshkent yo'nalishlari hozir arzon. Vazvarati bilan, bagaji bilan arzon narxlarda to'g'irlab beramiz. Bemalol murojaat qilinglar. Adresimiz Metro Tebengan, dom 27, korpus 1da joylashgan. Murojaat qilinglar. Onlayn, offlayn tarzlarda bilet olamiz.